Hammaga salom do'stlar. Bugungi videorolikda men sizlarga qanday qilib mana shu telefonda to'liq hamma reklamalardan qutulishni o'rgataman. Demak, boshladik. Birinchi o'rinda bizga Play Market kerak bo'ladi. Play Marketdan detektor reklami blokirovchik degan dasturini topishimiz kerak. Xuddi shuni yozsangiz poyskga, mana shu detektor reklami deb yozsangiz, mana shu dastur kelib chiqadi. Buni ustanovitni bosamiz, ustanovka qilamiz. Hozir ustanovka bo'ladi. Mana ustanovka bo'ldi. Hozir otkritni bosib, mana shu dasturdan qanday foydalanishni o'rgataman. Bu yerda otkrit degan joyini bosamiz. Mana bu yerda mana shu propstud shunga bosamiz. Keyin bu yerda razreshitni bosib, specialni vozmojnostda mana skachanie prolozheniye degan joydan biz mana shu detektor reklami degan dastur hozir yuklagan, shunga ruxsat berishimiz kerak, ya'ni yoqishimiz kerak. Mana shu yerda bu yerda okni bosishimiz kerak, kutyapmiz. Ok. Yondi, endi buni ham yoqib qo'yamiz. Mana bistri zapsk funksiya detektor reklami. Buni ham yoqishimiz kerak. Bu dastur telefoningiz tekshirib turadi, ya'ni biror joyda reklama chiqqanda mana shu dastur aniqlaydi qayerdan reklama chiqqani, shu zahoti qaysi ilova qaysi o'yindan chiqqan bo'lsa mana shu reklama, siz buni bilasiz. Keyin mana shu ilovani o'chirib tashlab mana shu reklamalardan qutulishingiz mumkin. Yo'q, ok. Ortga qaytamiz. Dasturga qaytamiz. Endi mana yana props. Endi poverh drugih prolozheniy. Bu yerda ham mana shu detektor reklamiga ruxsat berishimiz kerak bo'ladi, ya'ni o'qib qo'yishimiz kerak mana shu kachkani. Yo'qdek. Endi ortga qaytamiz. Bu yerda mana ko'rib turgansak всё готово. Endi mana shu dastur tayyor. Endi mana bu yerda this отображается недавно открытый приложение deb qo'yibdi, ya'ni yaqin orada ochilgan dasturlar mana shu joyda kelib chiqadi, ya'ni yaqin orada chiqqan reklamalar qayerdan chiqqan bo'lsa, qaysi ilovani ishlatgan paytingiz reklama chiqqan bo'lsa, qaysi dasturdan chiqqan bo'lsa, xuddi shu dasturdan siz shu zahoti bilasiz. Keyin shu paytning o'zida siz bu dasturlarni o'chirib tashlashingiz mumkin. Xuddi shunday qilib siz to'liq reklamalardan qutulasiz. Keyin mana shu dasturni udal qilib tashlasangiz ham, o'chirib tashlasangiz ham, bu dastur keyin kerak bo'lmaydi. Xuddi shunday qilib do'stlar, video rolik shundan iborat edi. Video sizga foydasi tekkan bo'lsa, like bosib, kanalga obuna bo'ling. Hammaga omad, xayr, sog' bo'linglar.